11ga 15 bo'lib oqqan грыжа ngiz bor sizni. Hech qachon o'tib ketmaydi. Uxlab Uxlasangiz tursangiz ham, ham. yotsangiz ham farqi yo'q, juda qattiq приступ day og'riydi. Yuring endi, qani endi bir шагом марш, как солдат. Shunaqa qilib. Ha, ancha to'g'ri bo'lgansiz, ancha kelgan kunga nisbatan. O'zingizda og'riqchi? Og'riq kamaygan bugun. Harakatlaringiz Yaxshi. yaxshiroq. Zinadan chiqib tushishda qanaqa, qiynalmayapsizmi? Yo'q, man kelgandan beri ham. Mashqlar qilishga kiryapsiz a? Ha, ikki mahal, ertalab, kechqurun. Qani, bitta egilingchi. Ho'p, mana shunaqa egilayotgandingizmi kelganda? Yo'q. Egilish yo'q edi. Oyoqlarni ko'tarishlaringiz qanday bo'ldi? Yaxshi, hammasi juda yaxshi. Ha, o'chi. Hammasi ham. Ha. Hozir yurish masofangiz ham o'zgardi, uzoqlashdi. Ancha yaxshi. Ho'p, oyoqni uvushib tortishib qolishlari yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Qoldi. Kelganda juda yam betoqat, og'rib, ana joyga ham o'tirolmay qiynalayotgandingiz. Hozir inshaalloh zo'r. Уже necha kundan keyin sal tinchlandi mana shu og'riqlar? 5 kunda. 5 kundan keyin уже og'riqlaringiz ancha yaxshi bo'lib qoldi. Kamayib, уже sekin sekin har kun Yaxshilik kamayib bo'ldi. bordi. Har kuni chiqdingizmi mashq qilishga? Ha, Har kuni. 3 kundan keyin chiqib Uchinchi boshladi. kundan keyin chiqdingiz.